Assalomu alaykum, og'a, yaxshimisiz? Necha so'm bo'ldi? 16 million. 10 ajin ekan. 10 ajin ekan. Gap yo'q. Xudo yarman, omon. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Rahmat. Qisir vang? Qisir, qisir. Ana. Obunachilar, har doimgidek sotilgan variantlardan boshladik. Qani, yana 10 ajin. Necha so'm bo'ldi? 17,5 million bo'pti. Yana. Qisirmi? So'yisha endi bu menimcha, og'lar, qurbonlikka so'yisha menimcha bular endi. Go'shtli variant. Qani, o'kizcha keyingisi. Og'alar, assalomu alaykum, necha so'm bo'ldi? Eng sifatli, qalin натяжной потолок larni скидка bahoda va 500 ming so'm bonusi bilan qildirishlaringiz mumkin. Avval 80 ming, 90 ming so'm bo'lgan, Hozir 70 ming so'mdan qilib beramiz. 70 ming so'mdan скидка bahoda. Yana 500 ming so'm bonus ham bor, 50 kvadratdan o'tsa. 100 kvadratdan oshirsalar 1 million 1 qaytib million berishing qaytib kerak. Tashlaymiz. Xorazm bo'ylab любой yerga ketaverasan. Xorazm bo'ylab hamma joyga. Borib, размер larni o'zing olib, Borib, размер olish бесплатный, o'lchab, olib borib qistirib berilishning ichida, hamma o'lchashning ichida. Bir kun, 2 kun ichida установка qilib berasan. 2 kun uzoqqa заказ qilgandan keyin 2 kun ichida qisib beriladi. Elash yo'q. 16 million. Yine kichkina o'kizcha 16 million, u oldindagi 16 million 10 ajinadi. Bu yoqda yana bir variant, sotilgan variantlardan. Qani? Og'alar, o'tji necha so'm bo'ldi? Assalomu alaykum. 7 million 400 bo'pti, 74. Yine. Keyin bu yoqda yana sotilgan variant. Assalomu alaykum, og'a. Necha so'm bo'ldi bular? 7 so'm bo'ldi. Ikkisi 7 so'm, 3,5 milliondan ikkisi 7 million bo'pti. Qo'ymi, qo'chqormi bular? Qo'chqor ekan. Og'a, necha so'm bo'ldi qachar? Og'a, bu necha so'm bo'ldi? 22 million. O'kiz, российский порода o'xshaydi. Mana. Niya, bu najin necha so'm bo'ldi ekan bu qachar? Og'a, necha so'm? Pulini bilmaysizmi? Mana, yaxshi. Bu yoqda yana o'kizcha sotiladigan ekan. Necha so'm, og'a, bu? 20 so'm. Messini zo'r ekan, ey. Tap-tarang. Birga bo'lajak. Anasini ham hozir ham turibmi? Ava. Nechaga bermadingiz buni? Buni 17 so'mga bermayman turibmiz. 17 ga berilmaydi turibdi. Necha bo'lsa berasiz? So'rayversinlar, beramiz kelib. Nomer qoldirib bersangiz bo'ladimi? 97lik Aha. 512 1605. Ha. Neda bo'ladi bu mol? Yangi bozor. Yangi bozorda ekan. Zo'r tarang mol ekan. Yaxshi, og'a, savdongiz bersin. Xo'sh, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar. 24-may bugungi sanamiz. Haftaning bozor kuni Urganch G'oybu mol bozoridamiz. Yosh ho'kizlarning narx-navolarni ko'rib chiqamiz sizlar bilan birgalikda. Albatta, videolarimizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lish yoddan chiqmasin. Yosh variantlar. Og'a, necha so'm? Assalomu alaykum. Necha so'm bu? 18 million ekan. Bu yoqda yana Messini zo'ri. Bu yoqda sementalni zo'ri. Og'a, oldingizmi buni? Necha bo'ldi? Og'a, necha so'm bo'ldi? Hey. Hey. Assalomu alaykum, og'a, yaxshimisiz? Necha so'm aytib o'tiribsiz, og'a, buni? 22 aytib bor. 22 so'm aytiladi. Bo'yi uzun ekan. Necha bermadingiz? 18 a. Bo'ldi, og'a, savdongiz bersin. Semental nima bo'ldi, og'a? Assalomu alaykum. 30 so'm? So'radingizmi? Assalomu alaykum. So'radingizmi? O'zim so'raman. Ozgina ko'rinib ketdingiz endi uzoqdan sayr. Necha so'radingiz? 26,5. O, pishgan savdolar karvoni. Necha so'm bo'ldi, og'a, bu? 15 so'm. 15 so'm unajim. O'kizlar nima bo'ldi ekan? 47 million bo'ldi. O'kizlarnimi? Ha, rahmat. 247 million bo'libdi. Bunda birisi oldindagi ham, u ham zo'r edi. Ibi, ibi, ibi. Ha, bu mol kelibdi-ku. Buni so'yish oldingizmi, og'a? Go'shami? Qurbonlik. Go'sha. Bechora mol kelibdi. Ha, qo'yilgan bo'lishi ham mumkin bu. Arkasida vaja qilib turibdi ekan, shuning uchun aytdim. Ibi, ibi, ibi. 247 million bo'ldimi shunda bularni? 23,5 milliondan bo'ladimi shunda? Hey, 23,5 dan bo'ladimi shunda? Ikkisi bir joyda. Ha? 47 million. Ishlatasan buni, boqasan men o'zing? Sattık bize. Ha, sen sotdingmi? Ha. O'zing boqdingmi buni? O baktık. O'zing boqding. Yaxshi. Bu yoqda ko'radimi aqli? O'zbekistonga borishni ishlayapmi deysan. Yine o'sha odam olding. Ilohim tonna bo'lib ketsin mollar. Xayrini ko'rsinlar. Rossiyadan kelib olibdi og'amiz ana. Zo'r, saqaqlar osilgan. Yaxshi. Yetdik bize, davom etamiz. Boshqa variantlarni ko'ramiz. Bu yandan kichkinaroqlarini ko'rarmiz endi. Bu yine bitta qo'yga qaranglar. Assalomu alaykum og'a. Assalomu alaykum. Necha so'm bular? Kimniki? Shunda tur ko'rdim. Sizni ketardim, ko'rib pulni aytib ketaveraman. Og'alar yana tug'ilgani 1000 dollar dedilar, buni 1000 dollar ekan aytilishi buni. Ha. Yaxshi. Og'am meni ko'rsatmas turibdilar, shuning uchun ko'rsatamiz. Og'a yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Necha so'm bular? 16'da aytib turibmiz. 16 milliondan bu donasi. Ha. Necha so'mdan bermaydi debsiz bularni? 13 13,5dan bermaydi debdi ekan. Ha, bir 4-5 oylik bordir bular. Tamam, Ha? 5, Yoshlar. 5, 5-6 oylik. Yaxshi. Necha so'm berasiz ikkisini bir joyda? 28 so'za berajak. 14 tane. Aslında nomer aytib bersangiz ko'rib o'tirganlar qiziqsa oladi. Ayting. 93'lük 713 98 95. Neyda bo'ladi bular? Yanarık. Yangiariqda bo'ladi. 28. Yaxshi. 228 14 dan beriladi ekan. Yaxshi savdomiz bersin ha. Shved nima bo'ldi og'ala? Assalomu alaykum. Necha so'm bu? 13 millionga ikkisini bir so'rab so'rab turibdi. Qaysi? 14 berdi. Shu o'zini 13 ta so'rab turibdilar. Usta ikkisini bir yerdan olib kelsangiz bor, birinchi bilan ikkinchini. 27ni bering ana. 28 ga 29 dan bermay. Hozir ko'rsataman. Og'ala buni qaytadan ko'rsatib beramiz yana. Bu ikkicha bu, ha? 1000 dollar bo'lsa beriladi. Bu qaytami arzon yana beriladimi? Qaytib kelishib beriladi. Necha kun bo'ldi bu bo'lgandan? Bir oylik bo'ldi. Bir oylik bo'ldim. Bir oylik ekan bu. O'kizcha qilib, ha? Nomerini aytib berasan. Ayt, xudoy. 88'lik Yaxshimisiz? 88'lik 161 91 61. 88lik 161 91 91 61. Neda bo'ladi bu? Adres? Adres Xonqala. Xonqada. Ana. Bitta kerak bo'lsa telefon uraverasizlar. Bu sutam turibdi bu, ha? Sig'ira yer bersa bo'ladi. Ana. Sutamli variant. Bu simental yoki Greyfurt ekan, ensalarroq ish qilib simental yo Greyfurt aralash gibrid bo'ladi. Ish qilib. Yaxshi. Yetdik. Ana kichkina variant kerak bo'lsa telefon qilaverasizlar. Bandagi savdolarni tushib bo'lib turibdi. 3,5 millionga so'rab turibdi. Yo'q. 13,5 bo'ldi, ha? Men ham midachilam nomerchiga boring 200 so'm haqqini o'tirdim. Bo'laman endi. Bo'lsa 13 yarim ha. Alın getdi. Pishdi savdo. 13,5 milliona ketdi shu o'kitcha. Shveta sal pal chatiq gibridligi bor, tumshuqlaroq, ha? 27ni bering ana olmaysiz. Qaysi 27 bo'ldi endi? Bergi ikkisi. Boshqa savdo? 27 ga so'rab turibdilar. Bam 13,5dan bo'ladi shunda. Bam 13,5dan bo'ladi shunda. Ava olar 13 yarimdan. Ikkisini 27 ga berjaklar. Yo'q, u. So'rab turmadim bunda. Yaxshi, ketdik endi. Boshqa savdolarni ko'ramiz. Bular nima bo'lyapti og'a? Assalomu alaykum. 20 so'm 18 so'm. Kalak 20 so'm, bu shoxli 18 so'm ekan aytilishi. Kalaknicha? Necha bermadingiz buni? 17 yarim. 17,5 so'ralibdi, berilmabdi. Yana. Yaxshi og'a, savdomiz bersin. Ketdik qani boshqa variantlarni ko'ramiz, boshqa savdolarni ko'ramiz. Yana. Og'a, meysin zo'r. Assalomu alaykum. Necha so'm bo'ldi? 15 so'm. Aytilishi 15 so'm. Og'am necha so'raydi? Bozor 12 so'rabdi. 12 ga so'rabdi. Aha, yaxshi og'a, savdomiz bersin. Mana endi yana bir savdo ko'rdim men shuni. Ko'ramiz. Ishidan bir qiziqli savdo bo'ladi. Assalomu alaykum. Necha so'm bo'latir og'alar? Necha so'm bo'latir? Hay. Yaxshi ketdik esa bu savdoni ko'rib bo'lmaydi. Bemalol ko'rib bo'lmaydi. Bemalol olsa ko'rib bo'lmaydi ish uchun. U qacharmi bu og'a? Assalomu alaykum. Necha so'm bu? 18. 18 so'm. Qisirmi? Qisirmi? Yo'q, bu Ha, mala gelib turibdi. Qisir buqa kelib turibdi. Necha bermadingiz ay buni? Necha so'mga bermadingiz? 15 yarim bermadim. 15,5 milliona berilmadi. 16. 500 so'm ko'rsa beracaksiz. Anaqa. Dog'monmi, do'g'onmi bir? Dog'mon. Shoh. O'jak ekan. Yaxshi. Og'a, ehtiyoji sotilming qolsa nomer aytib ketsangiz telefonlar oladi Alloh videoni ko'rsalar. Ayting. 91lik Aha. 858 1871. 1871. Ehtiyoji buni so'yadigan bo'lsalar, go'sht so'rasalar, necha kilo go'sht chiqishi mumkin? Go'shti necha kilo chiqishi mumkin? 150 160 kilo. 150-160 kilo atrofi. Yaxshi og'a. Rahmat, savdomiz bor. Ana ketdik, boshqa variantlarni ko'ramiz. Aha. Gereford yaxshi, qani keling qani. Necha so'm aytdingiz buni og'a? 30 deymiz. 30 so'm aytiladi. Aha. Necha so'm so'radilar? 26. 26 million so'raldi. Gerefordni o'zimi bu yo bu oqboshmi? 12 oylik ekan. Shunda 1 yosh desangiz shunda. Necha so'm bo'lsa beracaksiz buni endi? 27 olsa beracak. Yeb ichish yaxshimi buni sog'lig'i? 7. 27 bo'lsa beriladi ekan. Hayvon. Hayvoni moli. Ayting asa nomer ayting buni. Nomer 99 Aha. 559 39 39. 27 bo'lsa berasizmi? Pul bilan ursa yana bitta qaytarsiz? Yo'q, 27. Bitarimi? Bitari. Bitari 27 million bo'lsa beraman dedi. To'lab turibdi ekan, ang to'lab. Oxiri qolib tushirlar, ang to'lab tashlab. Yaxshi og'a, savdongiz bersin. Bu nima bo'ldi og'a? Buni ham ko'rsatib boraveradi. Bormi 30 mi? Buni necha bo'lsa berasiz? 27. Bu ham 27 bo'lsa. Bo'ldi, tamom. Buni ham nomerini aytib berasizmi? Ehtiyoji sotilmasa? 97 Aha. 510 30 17. 30 17. Bo'ldi, tamom og'a. Savdongiz bersin. Yandan agar siz ko'p biza bu taraf o'tib ketibmiz o'xshaydi. Simentalni qo'shro'ylari bo'lar edi, chiroylilari. Yana savdo bo'layotir. So'radilar dedingiz. Shundaqa ishmallarda 200-205 so'm naim 39 million pul bersin. So'radilar Yo'q, endi so'rab turibdi og'a. Birovga boqmab berib yotirman. Necha bo'layotir og'a? Necha bo'layotir? Qaysi mol? 38 millionga so'rab turibdi. 38,5 millionga. Ikkisimi? Bu ikkisinimi? 38,5 million. Yo'q, gap yo'q, yaldiroq ekan, zo'r. Ana ikkisini 39 million bering, beraman bir yerdan. Bir so'm. Olsangiz ana. Shunda orqasida 200 ming so'm, 200 ming so'm naim og'a. 8,5 million pul beraman. Nima chiqmaydi og'a, foyda chiqmaydi. 500 so'm qolib turibdi. Bi. Tarang ekan mollar lekin boqadon. Yaldirab turibdi. 38,5 bo'lsa 500 so'm qolib turibdi. 38 bo'lsa 39 bo'lsa beracaklar. Bir so'mdan so'rang og'a. Bir so'mdan so'rang, haqqingiz bor og'a. 19 250 bo'lib turibdi shunda bular hozir har biri. Lekin pulni olsangiz qo'li baland edi. Yana aytolmaysiz. Bo'yin chiqadi. 38,5. 39 million bo'lsa saniman pulingizni ana. Siz ochiq turing etib aytdim mana. Ben 38,5 million bo'lsa oldim dedim-ku. Tamam. Pul shishtirina. Ikkisi bir joyda. Lekin men boshqa birov aytgan edim, men 40 ni berdi bu. Rahmat. Sizlar bir ruyim suyib aytdi ana, olsangiz rozi bo'lsangiz. 38,5 million bo'lsa oldim. Unga qarolmayman og'a, jonim og'a. Bo'ldi, ko'ring eski. Ko'ring siz ham bir zamon. Ova. Ey, 39 million bo'lsa oling. chala qo'ymanglar savdoni oxiri endi. Puldan xayr toping, yana aytolmaysiz. Yo'q og'a, berib bo'lmaydi. Ikkisi bir yerda bo'lib turibdi, ikkisi bir yerda. Pulni olib, Shunda ham bo'lib turib og'a. Ay, yaxshi. O'g'ani Uring. Yo'q. Sen shu bo'lsa bo'ladi. Aytdim-ku shu bo'lsa. Yo'q. Verdik, aldım. Haber olmayman og'a. 39 million bo'lsa beraman og'a. 39 bo'lsa beracaklar, 30,5 ni beracaklar. 9'dan tushsangizam oyoqqa tushacak, yonbosh tushmayacaksizlik. Shayton og'a, shayton meni olib qo'yma. Kaltani shaytoni yomon Bunda ham bo'lyapman og'a, bunda ham bo'lyapman. Havoya puli bitadi hozir. Ana, ana, ana. Ana. Ketdik esa bu savdo pishmadi. O'shada bir bratni xo'shro'y mollari bor ekan. Aynan Gereford parodalar. Assalomu alaykum og'a, yaxshimisiz, farmon? Xo'p, Gerefordning zo'rlari necha so'mdan bo'ladi? 30 so'm topib qolaman. 30 milliondan. 5 million. 30 million нормально. Yaldiroq, parch, tarang. Mehmon orqasini qaranglar. Mehmon orqasi zo'r ekan lekin. Qaranglar, buni depadan pastga shuncha sotani go'shti bo'lib tushgan ekan. Buniki deparakda qolib, bu nazikroq. Farqi bor ikkisini. Sal pal. Nechadan berib tursiz og'a bularni? 4'sü, 3'sü 75'i soraldı. Haber bermedi. 375 25 danmi? Necha bo'ldi og'a? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Necha bo'ldi? 17 million. Mana bu yerga boring, mana. Sal oriqroq ekanda o'sha uchun. Bo'lmasa u bo'yi bilan go'shti bo'lsa 17 bo'lmas edi. Necha bo'lsa berasiz shunda buni? 75 dan oshsami? Aşağı. Bular dish buzdimi hali? Yok alaka. Dish buzmagan. Ayting asa nomer aytib qo'ying bularni. 88 512 05 35. Adres neda bo'ladi? Urganchda ag'a. Urganchda bo'ladi. Uchisi bir joyda olgani kelishib beraman dedilar. 25 dan bermadim dedilar buni. Uchisi bir joyda 75 ga bermadim dedilar ana. Kelishib beraman dedilar. Ma'qul bo'lsa, ana telefon qilaverasiz. Yaxshi og'a, sog'lig'ingiz bersin. Yine qiziqli savdolardan. Savdo bo'layotirmi? Assalomu alaykum. 18 million so'rab turibmiz buni. 18 million. Boshda molni ko'rsataylik. 18 milliondan so'ralib turgan mol. O, pul ustunda, pul ustunda ekan. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Nechaga berilecek bu? Nechaga berilecek o'zi? Bu 19'dan alsa verecek mi? Yok hey, unday etme. 1 million qolib turibmi arada? Уже pishatirganmi ekan savdoda bo'lyapti. 18 ga so'ralib turibdi, 19 ga beracaklar. Savdosi pishganda chiqqanda bering. Assalomu alaykum. Barabaring bu Xayrat Ali. Yok yok. Bu necha so'm og'a? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana og'a 23 aytaman, kelishib beraman. 3 million aytiladi. Buni necha so'rab turibdilar? 20 million so'rab. Tilab boshlabdi, yaldirab, yana tilasa yaldirab bo'ladi. Yaxshi, ha? Vedan savdo bo'layotirmi? Qani? Assalomu alaykum. Necha bo'layotir? 33 million aytiladi. So'radingizlarmi og'a? Necha so'radingiz? 29. 29 million so'ralibdi. 33 aytildi. 29 ga so'raldi. Go'shtchi mollar. Yaxshi og'alar, savdolarimiz bersin. Voy, voy, voy. Ha, olibmiz ha. Assalomu alaykum, doy yaxshimisiz? Qani, qani iste'molingiz? Qani iste'molingiz? Aldingizmi buni? Necha so'm bo'ldi? 19,5. Og'alar Messi'ning zo'ri 19 million 500 ming so'm olibdilar bu. Yandan qattiq savdo bo'layotir-ku. Mana bu doini moli. Yok yok. Qaysi molni so'rab turibdilar? 22 200. Sen rozi, men rozi oldi. Birga to'shdim. 22 200 yarim. Ha, yarim. Qancha yashing qani ko'ralım. Plan zo'r oldi, malam zo'r oldi. Assalomu alaykum. Tulash jarayonida. Orqalari tarang ekan lekin. Zo'r boqadi ular. Xayrini ko'rsinlar. Yaxshi, ketdik biza boshqa savdolarni ko'ramiz. Assalomu alaykum. Rahmat. Ya'ni boshqa savdolarni ko'ramiz. Boqiladon yosh xo'shro'y sementallar ko'rinmadi lekin. Ikki tish buzgan, Bo'yi baland olsun, arzonroq olsun deganlar ko'p so'rayveradi. Shuni ko'ra olgan uzunligini qaranglar. Necha so'm bu og'a? Assalomu alaykum. 26 million. 26 million. Uzunligi ham bor ekan lekin. Ha. Nechaga bermaydirsiz? 22 milliona so'ralibdi. Ikki dish. Buzman dishmi? Buzman dish, dish buzman ekan. Tarang yaxshi mol. Shatda pishdimi bu savdo? Necha bo'ldi? 23. 23 million. Kopka beksan. 200 ming so'm ekan 23 deydi. Soğutalım. Axir necha men neydan bilaman axir uni. Buni necha bo'lsa berjaksiz, og'a? 23 million. Nomer aytib bersangiz ko'rib o'tirganlar oladi lekin. 99 Qiziq. Aha. 259 33 00. Bo'ldi, tamom. Neyda bo'ladi og'a? Neyda bo'ladi? Bog'otda. Bu yerda bir chiroyli mol bor ekan. Buni gigantni bu yerga qo'yilib turadi buni. Bu kimniki ekan bu? Assalomu alaykum. Satildimi bu? Satiladi. Necha so'm? 50. 50 million. Ne uchun buni kichkina mollar orasidan qo'yilib qo'yishdi? Ey, o anda joy topilmadi. Joy topilmadimi? So'radilarmi buni? Necha bermadingizlar? Ağam masrafı. Necha bermadingizlar buni og'a? 43,5. 43,5 million bermoqchi. Yaxshi. O, biza sigirlar taraf o'tib ketdimiz-ku. Simental necha so'm og'a? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qarmang. Chetdan ko'rsatavering buni. Necha so'm? 50. 50 million. Qisirmi, bo'g'azmi bu? Qisir. 50 million ekan. Voy, voy. Ulug' mol ekan bu. Nomer aytasizmi? 99 547 31 21. Nechanchi doğan bu? Doğma. Bir ham doğmanmi? Yelini yo'q ekan. Go'sht ekan bu. Yaxshi, og'alar ketdik. Asa katta ho'kizlarni ko'raveramiz. Bu gigant mamalar. Gigant uchirib o'tali necha so'm bu? Bunda egasi yana. Aha. Necha so'm? 32. 32 million. Qirmizi moli. Necha bermaydirsiz? Qo'sh moli. 29'a bermaydirmiz. 29. Necha bo'lsa berjaksiz? 830'a berjakmisiz? Hamma bo'ynidan to'lab boshlasa, bu oyoqdan to'lab boshlabdi. Yaldirib. Ikki dish ekan. Yaxshi savdolaringizni bersin. Assalomu. Men shu videoni yakunladim. Keyingi videomiz katta ho'kizlar bo'ladi. Like bosib, podдержка qilib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bu limuzinlar bor ekan bu yerda. Yaxshi, keyingi videoda davom etamiz og'a.